Rim raqamlari yokida Rim sonlari, mana 38, qaranglar. Mana bu 39, to'g'rimi? U yog'iga ketaveramiz. Man ko'pini bilmas ekanman, hozir sizlarga tanishtirib ko'rsatib. Bunisi bo'lsa, mana 40. Ko'ryapsizlarmi? Man bilmas ekanman u yog'ini. Sizlar qanaqasizlar, agarda bilsanglar, mana eslatma deydi. Agar bilmaganlar uchun yengillik bo'ladi. Mana man bilmas ekanman, 40-bu. Bu bo'lsa 41. 42, 43, 44, 45, 49, 50. Oddiyginalar, ko'ryapsizlar, mana shu Rim raqamida 50 bo'lar ekan. Man bilmasdim. 51, 54, 55, 56, 57, 58, yonginasida mana 59, 60, 65, 66, 67, yonginasida mana 68, 69, 70, 71, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 89, 90. Undan u yog'ini agarda bilsanglar, havola orqali yoki kommentariyada yozib ketinglar, xo'pmi? Man bilmasdim, o'shaning uchun sizlarga ham ozgincha bo'lishing dedim. Rahmat, sizlar bilan Sirojiddin Hamidov bo'ldi.